Oramizda har kim hayotning juda oddiy va muhim bo'lgan ma'lum bir qoidalari va qonunlariga rioya qiladi. Apex Insurance sug'urta kompaniyasi bilan birgalikda siz kutilmagan vaziyatlarda ham ertangi kunga ishonch bilan qarashingiz va halol sug'urta xizmatlaridan foydalanayotganingizdan xotirjam bo'lishingiz mumkin. Yangi 2021-yilda Apex Insurance sug'urta kompaniyasi O'zbekistonda AlHuda Islom bankingi va iqtisodiyoti markazining shariy sertifikatini qo'lga kiritgan birinchi sug'urta kompaniyasi bo'ldi. Takaful yoki islomiy sug'urta daromad va xarajatlarni adolatli taqsimlash mexanizmiga asoslangan bo'lib, u shariat tamoyillariga muvofiq keladi. Demakki, musulmon olamining sug'urta himoyasiga bo'lgan talablarni qondiradi. Ta'kidlash lozimki, mazkur sertifikatga muvofiq kompaniya Takaful loyihasi doirasida Takaful operatori sifatida faoliyat yuritadi va islomiy sug'urta xizmatlarini taklif qiladi. Bundan tashqari kompaniya islomiy sug'urta shartnomalari yuzasidan O'zbekiston musulmonlar idorasi fatvo bo'limining ijobiy xulosalarini qo'lga kiritdi. Qo'lga kiritilgan sertifikat Apex Insurance sug'urta kompaniyasi professional jamoasining tinimsiz mehnati samarasidir. Biz o'sish va rivojlanishda davom etamiz. Biz zamon bilan hamnafas bo'lishda davom etamiz. www.apextakaful.uz sayti orqali islomiy sug'urta xizmatlari bilan batafsil tanishishingiz mumkin.